Assalomu alaykum Javohir o'z obunachilari, hurmatli aka-ukalar, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. 2026-yil 31-mart, haftani seshanba kuni, Xudo xolasa, Chinoz tumani Yangiobod qishlog'iga keldik. Bugun Xudo xolasa, hurmatli aka-ukalar, mana sizlar uchun ona bola qo'ylar. Hammasi ona bolalar. Hammasi tuqqan, Xudo xolasa. Mana o'zingizlar ko'rib baho beringlar. Akam bilan hozir video syomka qilib beraman. Qo'ldan kelgancha layklarni ayamasdan bosinglar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'ysin. Mana sizlar uchun arzon joydan topib qo'ydim. Assalomu alaykum aka. Hay. Charchamayapsizmi? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi. Xudo xolasa bular o'zingizni qo'ylaringiz. O'zimniki aka hammasi. Hammasi. Mana hurmatli aka-ukalar, o'zingizlar ko'rib baho berasizlar. Hammasi ona bola. Nechinchi qorindan nechinchi qoringacha aka? Aka 2-3. Birinchi qorinlar ham bor. Birinchi qorinlar ham bor. Soni nechta bilan aka? Jami 16 ta. Jami 16 ta. Katta qo'y. Bu yoqqa qarab, oldiga qarab bitta haydaylik aka. Mana jonivorlar. Aytavering aka endi bilan ma'lumotini. Aka 14 ta ona bola. Ikkita yakka bor. Ikkita yakka bor, ha? 14 ta ona bola. Ikkinchi tug'ma, birinchi tug'malari ham bor ichida. Birinchi tug'malari ham bor. Yurg'izavering aka. 8 tasi qo'chqorcha. 8 tasi qo'chqor tuqqan. Ha. 8 tasi mana qo'chqor tug'ilgan ekan. 6 tasi urg'achi. 6 tasi urg'ochi. Mana ko'paysin desanglar, ko'paysin ham bor. Jonivorlarni qaranglar. Hammasi sog'lom, yeb turganlar. Yeb ichib turgan aka, chotki. Mana orqalaridan ham olib beraman. Aytay. O'zingizlar ko'rib baho beringlar. Hammasi sifatli. Dehqonning uyidan, hurmatli aka-ukalar. Mana dehqondan chiqarib ukam, dehqondan chiqar deysizlar, sog'liqlaridan mana sog'liq qo'ylar. Mana jonivorlar. Oldiga qarab bitta yurg'izinglar aka. Mana. Mana jonivorlar. Aloqaga chiqsanglar mana savdo qilaverasizlar. Hammasi o'zingizniki aka? Hammasi o'zimniki aka. Mana dehqonchilik, tirikchilik emas. Yo'q. Kelsanglar mana tepasida ko'rib, savdo qilib. Bitta olganga ham sotamiz aka? Farqi yo'q aka, bitta olganga ham anaqasi. Optimga ham sotamiz. Optimga 6.300 dan, bitta olganga 6.5 dan aka ana. Dastavkasi bor. Dastavkalari bor. Donaga 6.5 dan kelishadigan joyi bor. Optimga 6.300 dan. Xudo xolasa kelishilgan joyi bor. 15 tani bitta joyga oldim desa ham xudo xolasa o'tib berasiz. O'tib beramiz aka. Mana 6.300 dan optimga sotdilar. Xudo xolasa shunda ham kelishadigan joylari bor. Aloqaga chiqsanglar, hammasini bir joyga oldim desanglar, savdo qilaverasizlar. Mana bunaqa narxi bozorda ham topolmasanglar keling, hurmatli aka-ukalar. Kelsanglar mana tepasi 7 ishta sog'liqlarni ko'rib olaverasizlar. Ukollari qilingan aka? Qilingan aka ukoll. Hamma narsasi qilingan. 7 ishta sog'liqlariga garantiya bor mana. Mana buni qaranglar, uzunroq olgan. Ashti hammasi ko'z tegmasin. Siroj aka, assalom. Sifatli qo'ylar. Salom. Mana jonivor yurishlarini qaranglar bularni. Ketishini. Mana kelasizlar, tepasida savdo qilaverasizlar. Bir joyga olib qo'ysanglar, xudo xolasa o'tib beradigan joylari bor. Kelishtirib beradilar. Aka, hammasini bir joyga olinsa, dastavkalar qilib beramiz. Dastavka qilinib beradi bir joyga olinsa. O'zbekiston bo'ylab. Ha, O'zbekiston bo'ylab. Mana dastavkalari bor. Mana. Xudo xolasa chiroyli narx qilib beramiz aka. Ha, xudo chiroyli narxdan qilib beramiz aka hammasi. Aloqaga chiqsanglar mana, savdo qilib, tepasida ko'rib olaverasizlar. Mana yeb turibdi. Hammasi yeb chotki aka hammasi. Og'iz aka nomeri aytib ketinglar aka. 99lik, 368 368 72 98. 72 98. Aloqaga chiqsanglar mana, lokatsiyalar tashlab beradilar. 24/7 aloqadalar. Kelasizlar, sinab ko'rib, yoqqanini olaverasizlar. Lekin bir joyga olib qo'ysanglar, bularni xudo xolasa qo'ylar yosh aka hammasi. Arzon tushadi lekin. Bunaqa arzon narxni bozorda ham bermasa kerak. Ha, bozorda bermaydi. Kelsanglar mana. Ko'rib, yoqqanini olaverasizlar. Mana. Turishini qaranglar bularni. Jonivorlarni mana. Hammasi tuqqanlardan qiynalib o'tirmaysizlar. Bug'oz qachon tug'adi, nima bo'ldi bolasi deb. Mana tuqqan, mana bunaqa bo'lib qolgan bolalar. Buni qaranglar, jonivorchani.
men deb qo'yadi. Aloqaga chiqaversanglar mana. Sifatlari mana shu yerda. Ferma, mini ferma qilib qo'ysanglar, bular xudo xolasi keyingi yil vobshem ko'p bo'lib ketadi.